3 300 000dan yoqqan tanlab olasiz. 3 300 000. Yo, натур eshitganingiz yo'q. 3 300 000 so'mdan kelib hammasini ola olasizmi, bitta olasizmi, 10 ta olasizmi, 3 300 000 so'm. Narx o'zgarib qolmaydi. Meni qiyofam o'zgarmaydiyu, narx ham xuddi shunaqa. Ozcha tanqisroq bo'lyapti. Suvli xolos global muammo bo'lyapti. Bu lekin unaqa narsani keragi yo'q, uka. U narxni oshirib olib, yo tomdan tashlab, ustimga suv quyib, u kerak emas, uka. Bu yerda eshiting. Narxi, uka, 3 300 000 so'm. 3 300 000ni. 3 300 000. Bu ikkita oqi, mana egizak. Qo'chqor bular. Egizaklardan. Egizaklarida. Kolleksiyaga boqing. Akalar, ukalar, tog'alar, singillar. Bitta gap. Jasurbek, sizni kanalingiz yangi, uka. Shunday, aka. Xudo xohlasa, bugun narxni yangimi, o'ta chiroyli qilib chiqarib beraman, uka. O'ta arzon. Ha, o'ta arzon qilib yangi. Lekin obunachilar, sizlardan bitta iltimos. Ukamiz yangi rivojlanayotgan blogerlardan, xudo xohlasa, bitta подписка bosib, bitta obuna bo'lib, layklarni gumillatib qo'yasizlar. Narx yoqsa, narx ko'ringlar oldin, keyin yoqsa qilasizlar shuni. Yoqmasa majbur emas. Xudo xohlasa, uka, mana gapim isboti mana. Gapim isboti mana. Ko'rsatib qo'yiladi bir vosita. Xudo xohlasa, mana yem yeyotgan yerdan, uka. Yetgan joyidan, akalar, qo'chqor, suvliq hammasidan bor ekan. Tikka dumba, hammasi, oyoq qo'li uzun, bellari baquvvat. Aka, birinchi partiyaga soni nechi bosh? Buni birinchi partiyaga, uka, 50 ta soni, 13 ta sovlig'i, qolgan hammasi qo'chqor. Uka, muhimi bor, sovliqdan ham arzon chiqarib beraman. Sovliqdan ham arzon qilasiz. Sovliqdan ham arzon chiqarib beraman sizni obunachilaringizga. Просто mana men sizni qo'llab-quvvatlayapman, uka. Ha. Obunachilaringiz ham sizni qo'llab-quvvatlab qo'ysa, bitta подписка ni bosib, yangidan yangi chiqqan videolar siz kanalingizda Birinchilardan bo'ladi, bo'lib xudo xohlasa. yetib boradi. Birinchilardan bo'lib ko'rib borishaveradi. Videoni Ko'rsating, oxirigacha videoda ko'rib, ajoyib. kanalga obuna bo'lib, bittadan like bosib, kommentariyaga izohlaringni bildirib turinglar. Xudo xohlasa, bundan-da zo'rlari shu kanalda chiqaveradi, akalar. Bu atmosferani bitta ko'rib, like bosib qo'yadigan joy. Yana qarang. Hop, endi qarab turing. Narxiga kelsak, uka, u mayda chuydalanib, ha, u erkak kishiga yarashmaydi. Qanaqa narx bo'ladi, aka? Misol, ayol kishiga ham yarashmaydi-da, mayda chaynanish, to'g'ri turibdi. U не только erkak kishi. Uka, narxi u 4 million edi, 100 ming o'tdim, 50 ming o'tdim, kerak emas, uka. Top. Biri o'tganda 500 ming o'tib beraman. Bir o'tganda 500 ming. 500 ming. Qo'chqori 3,5 million so'm. Sovlig'ini 3 400 000 olish. Реально. Реально, u mayda juda gap emas, uka. Ha, u bo'lar bo'lmas gaplar kerak emas, uka. Kelishadi, tanlab olishsa, misol, bitta ikkita 10 tagacha zo'rdan terib olishsa qo'ydi. 100 mingdan plyus olasiz, uka. 100 mingdan 100 plyusi mingdan bor. plyus. Misol, o'zimiz chiqarib bersa, uka, misol, u tomoniga ham kelishilaveradi. Tomoniga Qo'yni ko'rsating, ham bir avvalo qo'ylar вообще. Obunachilar, buni, akalar, dushmanga ham, do'stga ham tavsiya 100 gram, qilaveradigan 200 gramdan variant. yemini. Uyga borgandan keyin 100 gram, 200 gramdan yemini berib turilaveradi, akalar. Xudo xohlasa, hammaga tavsiya qilib qolaman, akalar. Atmosferani qaranglar, nima deyapti, akalar. Endi baqa o'ting, uka, baqa. Menga qarang, videoni без montaj qo'yasiz, yo'q bo'lsa qo'ymang. Shunday. Ha, без Joyida. montaj qo'yasiz. Nimaki, u montajli narsaga yarashmaydi, uka. Mana qo'ylarni ko'rsatib to'xtatar, mana. Ikkinchi Qo'ylar yotgan partiyaga holatida turg'izyapsiz, ha. akalar, Uni hali kallasini ko'tarib, quvib, quvib, quvib kerak yo'q, uka. Bular hammasi urg'och. Hammasi urg'och, Ha, sog'liqlar. hammasi sovliq, sovliq. Qora kashtan baxmallaridan. Qora kashtan baxmallar. Asas Turasan. Kashtan ekan, ha? Xudo xohlasa, yeb ichdi, yutib, hali gangir boshlab bir hafta garantiyasi. Bir hafta garantiyasi Bir bor. hafta. Uyga borib sinab olaverasizlar, akalar. Rangi ro'yiga, dumba boshiga bitta ahamiyat berib qo'yishsa, Hammasi to'y qilaman deydigan tikka dumba, akalarimiz, aka. mana qo'yli sovliqcha tanqisroq bo'lyapti. Sovliq xolos global muammo bo'lyapti, Bu aka. lekin unaqa narsani keragi yo'q, uka. U narxni oshirib olib, yo tomdan tashlab, ustimga suv quyib, u kerak emas, uka. Bu yerda eshiting. Narxi, uka, 3 300 000 so'm. 3 300 000ni. 3 300 000. Bu Men endi aka 3,5, 36 qo'yasiz deb o'yladim. Uka, bizga yarashmaydi. Bu Unaqa kerak emas. narsa U yarashmaydi. xalq qiynab, pulini olaman deb o'zini nafsini ko'zlash kerak yo'q. Kelishadi, 3 300 000 yoqqan tanlab olishadi yoki hammasini ham olishaveradi. Bitta og'onga ham, 10 ta og'onga ham, hammasini og'onga ham. Hammasini og'onga ham bir xil narx, bittaga ham. Ha, bittaga ham shunaqa. Akalar, shoshilib ekrasidagi Mana buni nomerlar. Arashani deb narx oshirishni ham keragi yo'q, uka. Sariq Oddiy bo'lsa sariq arashan qo'y. deyishadi. Oddiy sariq qo'y, uka. Oddiy o'zimizni Hisorni sariqlari, akalar, mana. O'shanda o'shanishi kerak yo'q. U Qora bo'lar bo'lmas gaplarni baxmallardan, gapirib. kashtanlardan ekan. Asosiysi 99% kashtan ekan, akalar. Shoshilib ekransidagi nomerlarga aloqaga chiqinglar, ishlaring bitadi. Qo'y ko'p qo'ramizda, akalar. Xudo xohlasa, qo'yda 300 yoshga yaqin, shunaqa 300 bosh ahbag'i bor shu yerda. Qo'yda endi qarab, 3 millionligini ham ko'rsatib beraymi, uka? 3 million. 3 milliondan qo'y bormi? 3 million noz aka, men ko'rganim yo'q. Mana qarab turing, endi ko'rasiz to'g'risi. 3 milliondan ham qo'y chiqarib beraman. Akalar, videoni без montaj shunday qo'yiladi. 3 million so'mdan. Uchinchi partiyaga. Qo'ylarni qarang, yebishsin. Hammasi yeb turgan joytidan, akalar, mana. 3 milliondan. Qoraqalpoq. Gap isboti mana. Kelishadi, yoqqanini tanlab olishadi. Sovliq qo'chqor aralash, xohlasin sovliqni olsin, xohlasin qo'chqorni olsin, farqi yo'q. Soni nechta, akalar? Soni bu yerda 40 ta. Soni 40 ta. So'liq qo'chqorni aniq bilmaysiz. Yo'q, nechta qo'chqor, nechta sovliq bilmayman, lekin sovliq qo'chqor aralash. Nechta bo'lsa olishaveradi. Sovliqni chiqarib berib Sovliq desa, qo'chqor sovliqni aralash, qo'chqorni chiqarib akalar. bersa, qo'chqorni. Sovliq desangiz sovlig'idan, qo'chqor desangiz qo'chqordan. Mana rang ro'yiga. Aka, o'zi bular tulashni boshlabdi-ya. Ha, o'zi to'g'liqqa yaqinlashib qoldi-da jonivorlar. Xudo xohlasa ko'rib, qo'y olmaydigan otangga rahmat deb bitta подписка qo'yib qo'ysa, Xudoyim qodir qilgankini qo'ya olishadi. Otangizga rahmat, aka. Har doim kuzatib borishaversa. Доставка sini qayergacha qilib beramiz? Доставка sini 10 ta olsa Samarqandgacha, 5 ta Toshkent bo'ylab, bitta vodiyga ham yetkazib. Bittaga vodiygacha, akalar, tez aloqa qilmaz. Kanaliga obuna bo'lib, bittadan laykni bosib qo'yinglar, akalar. Xudo xohlasa bundan-da zo'rlar sizlar uchun yangilardan chiqaveradi. Qo'y, sera, qo'y. Qo'y ko'p qo'rada, akalar. Xudo xohlasa, ha. Mana shu mehnatlarimizni qadr holatda avvalo yana bir bor qaytaryapman, obunachilar, men uchun emas, shu bola uchun bitta подписка bosib qo'yinglar. Yangi Hamisha yangidan yangisi sizlar uchun birinchi bo'lib boradi. Xudo. Holat bo'ladi, mana bu keling. Mana soni 17 ta bu. Soni 17 bosh, akalar, mana. Oqidan. Buni narxini siz eshitasiz, o'zim boqqan tashlayveraman deysiz. Bular Qarang, narx qancha? Men bir narx aytaman, bir narx aytaman. Qo'yni ko'rsating, bir maza qilsin. Oldi. U Akalar, rangi yo'q, hammasi tikka dumbalardan ekan. Shu raketa dumbalardan ekan, akalar. Buni ichida 4 dona so'lig'i bor. To'rtta so'liq, qolgani hammasi qo'chqor. Bor, ha. Bir qator ko'rsating, maza qilib boqadigan variantida. Bitta obunachini kelganda olib tashlab qo'yaveradi. Pulga to'ldiradigan shu, Xudo xohlasa. Hoji otalarimizni yana bir marta hojiga bordiramiz. Hojiyona hoji tog'larimiz qo'ysa yana bir martadan hojiga olib boradigan variantlardan, akalar. Ichida bitta sariqlari ham bor ekan. Uka, endi narxini aytaymi? Narx qancha, aka? Narxi 3 million 300 ming. 3 million 300 ming. 3 million 300 mingdan yoqqan tanlab olasiz. 3 million 300 ming. Yo, noto'g'ri eshitganingiz yo'q. 3 million 300 ming so'mdan kelib hammasini ola olasizmi, bitta olasizmi, 10 ta olasizmi, 3 million 300 ming so'm narx o'zgarib qolmaydi. Meni qiyofam o'zgarmaydi-yu, narx ham xuddi shunaqa. Otangizga rahmat, akalar. 3 million 300 mingdan. Реальный rekord narx bo'ldi, akalar. Tez shoshilib aloqaga chiqinglar. Soni ham ozgina-yu sozgina. Bitta obunachiniki olib yemga tashlab qo'yishsa, akalar, Xudo xohlasa baraka topishadi. Shoshilib aloqaga chiqinglar. Aka, Yuring. Qo'y ko'p, uka, qo'y. Qo'y ko'p. Muammo yo'q. Просто gap narxida deydi-yu. Narxini ham yo'lida qilamiz, uka, narx. Narxi ham yo'lida bo'lgan. Unaqa qilib qo'y ko'p ekan, u ekan, bu ekan. Qo'y bor, qo'y tugab qolmaydi. Xudo xohlasa, qo'llab-quvvatlab tursa, uka. 100 ta, 200 ta, 300 ta, 1000 ta desang qilib beraveradi. Shunday, aka, shunday. Insof bilan hamma narsa, insof. Insof sari baraka deyiladi. Insofsiz bo'lgandan, ha, insonlar insofsiz bo'lib turib, baraka to'g'ri bo'lmaydi-da. Shunday. Bitta narsa borda. Hamma ham o'zim bo'lavering degan narsa u xato. Hammaga bersin. Hamma qatori sizu bizga bersin. Shunday aka. Shunday narsa. Bu yerda mana buni ikkita orqa egizak. Ikkita noyoblardan bor ekan, a? Ha, ikkita orqa egizak. Chiqarib ko'rsatamiz shularni mana. Ikkita orqa mana egizak. Qo'chqor bular. Egizaklardan. Egizaklarida. Kolleksiyaga boqaman degan akalarimiz uchun-da. Ikkita sarig'i bor hozir. Arashan deyiladimi, aka, bular? Ha, arashan deyiladi, biz demaymiz, uka. Biz arashan deymaymiz. Yo'q, biz yolg'on gapirib sotmaymiz. Bu Hisora bo'ldi, boshqa narsa kerak. Hisorni sarig'i, Mana akalar. ikkita egizagimiz bor. Sarig'i Ikki bor, juft oqi bor. egizaklardan bor ekan. Xohlaganingizni tanlab oling. Bu yog'ini ko'rsating. Mana qo'ylarni ko'rsating. Xudo xohlasa. Qo'ylar, akalar. Yengga tashlayveradigan variantida. Xudo xohlasa yemga tashlaydigan variantlar. Hammasini bellari baquvvat, tikka dumba. Yeb icharlari bir haftasini umidda bor. Yeyish yutali gangir boshida bir haftaga bo'ladi bor. Biz odamni oldida qo'y sotmaymiz. Otangizga rahmat. Hech kim garantiya bermasa, gangir boshida biz beramiz, uka. U gap yo'q. Xudo xohlasa, uka, menga qarang. Endi bitta narsa bor-da. Hop, bitta gapni aytaman. 3 million 400 mingdan, uka. 3 million 400 ming. Доставка si ichida egizagi ham ketdi, uka. 3 million 400 mingdan egizagi chiqib qoldi deb aka 3 million 800 ming deydigan narx Yo'q, yo'q. yo'q, unaqa Bu narsa- sarig'i bo'lsa arashan deyish ham yo'q. Yo'q. 3 million Mana shu narsa, ha? shu narsa, shu narsa. Bitta tuyoq, bitta kalla dirs ketdi. Dirs. Akalar, 3 million 400 mingdan qora qo'yni narxida sariq arashanlarga ham ketaveradi. Ketaveradi. Akalar, shoshilib boraversinlar. Manzillarimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani O'ptumchilar qishlog'i Saroy qishlog'idagi yo'lni bo'yidagi qo'ra Muhammad Ali akamizni qo'ralarida Xudo turibmiz xohlasa, akalar. kelaverasizlar, obunachilar, sizlar uchun xizmatdamiz. Yana bir bor qaytaraman. Bitta подписка ni bosib turing, obunachilar. Sizlardan bitta iltimos, manaki to'g'ridan to'g'ri bu ukamiz, xudo xohlasa, mana shunaqa крупный qo'ylar chiqarib turadi. Bitta подписка ni bosib qo'yinglar. Ag'i to'g'ridan to'g'ri sizlarga yangidan yangisi boraveradi. O'tkazgan vaqtlarga rozi bo'lib, hozircha shu partiya, uka. Xudo xohlasa, ertaga o'tib indinga yana bitta partiya chiqadi. Yana yangi partiyalar Yangilardan. keladi. Qo'yni yana bir qator ko'rsatib Akalar, qo'yaman. ketkizgan vaqtlaringga rozi bo'lib qo'yasizlar, chorvalaringga baraka bo'lsin, akalar. Xudo xohlasa, bundan da zo'rlari chorvachi Jasurda chiqaveradi, akalar.